Dunyo aholisining barcha qatlamini birdek tashvishga solib kelayotgan giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalar bilan qonunga xilof ravishda muomala qilish bilan bog'liq jinoyatlarga qarshi kurashda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan murosasiz kurash olib borilmoqda. Xususan joriy yilning 24-yanvar kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlarning hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Andijon shahrida yashovchi 2001-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Nexia rusumli avtomashina salonida 0.2 gram gashish, bir dona tropikamid va qog'oz parchasiga o'ralgan holdagi regapen nomli kuchli ta'sir etuvchi dori vositalari hamda sovuq qurol pichoq borligi aniqlandi. Shuningdek, ushbu avtomashinada bo'lgan Andijon shahrida yashovchi 2001-yilda tug'ilgan fuqaroning yonidan 2 dona tropikamid dori vositasi, Xo'jaobod tumanida yashovchi 1985-yilda tug'ilgan ayolning yonidan esa jami 228 dona regapen dori vositalari bor. Ma'lum bo'ldi. Joriy yilning 25-yanvar kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlarning hamkorligida o'tkazilgan yana bir tezkor tadbir natijasida Andijon shahrida yashovchi 1988-yilda tug'ilgan fuqaro Andijon tumanida istiqomat qiluvchi 2 nafar tengdoshlari bilan birgalikda xolis xaridorga jami 200 dona tropikamid nomli kuchli ta'sir etuvchi dori vositasini 1500 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida ushlandi. Shuningdek, Andijon shahrida yashovchi fuqaroning yonida 5.2 gram gashish giyohvandlik moddasi borligi aniqlandi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlarning hamkorligida o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir natijasida Oltinko'l tumanida yashovchi 1998-yilda tug'ilgan fuqaro xolis xaridorga jami 0.185 gram gashish giyohvand moddasini 280 ming so'mga sotayotgan vaqtida qo'lga olindi. 280 ming pul erdi qo'limga. Davo berdim. Men shoshdim. Haqiqatda tan olaman, pulga qiziqdim men. Bu ishimdan pushaymonman. Tezkor tadbir davom ettirilib, Andijon shahrida yashovchi 1974-yilda tug'ilgan shaxsning yoni ko'zdan kechirilganda, uning cho'ntagida 5 gram gashish, unga tegishli temir qutida 1 dona elektron tarozi, 2 dona tropikamid kuchli ta'sir etuvchi dori vositalari hamda giyohvand moddalarni iste'mol qilishda foydalaniladigan buyumlar, 9 dona pirotexnika vositalari borligi aniqlandi. Ichki ishlar xodimlari kirdi. Biz 5-6 kishi bor edik xona. Men oldimda dori nasha bor edi. O'zimiz iste'mol qilaman ustam. Uni hech kimga tavsiya qilmayman, iste'mol qilishni. Afsusdaman men bu xona. Bundan tashqari ushbu fuqaro bilan birga giyohvand modda iste'mol qilib o'tirgan Andijon shahrida yashovchi 3 nafar shaxsning yonlari ko'zdan kechirilganda 1974-yilda tug'ilgan fuqaroning cho'ntagida jami 0.112 gram gashish giyohvand moddasi borligi fosh bo'ldi. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.